Mana o'smalarni siqib qo'yamiz, xudo xohlasa. Hozir qoshini qo'yib tashlaymiz. Rahmat. Sizlar ham o'sma qo'yaylik, kelin poshshalar. Uni savobi judayam katta. Ana, oldingi payt Qoshlar rahmat deydi. Oldingi paytda bu joydan oldin shunaqa narsa bo'lgan, nevaralarga berishga, esladinglarmi? Ana, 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 bu avara. Ha, o'sma qo'yib. Hammanglar, hammanglar nevara avaranglar o'smalar qo'ysin. O'smani savobi qanaqa? O'smani savobi judayam katta. Qoshga qo'ygan narsa. Sog' bo'ling. Красавица mana, ana. Suv ichib turish kerak qoshlarni. Eshitdingmi? Mana buni qaranglar, zo'r narsa deydi. Shuni har ko'rganda yoshligimni eslayman deydi. Bu rahmat deydi, shunaqa bo'lardi. Ko'zim ochildi. O'sma qo'yib ko'zim ochildi.